bismillahir rohmanir rohim bismillahi rohmanir rohiym ibn abdulbar rohmatullohning mahjatul majariz kitoblaridan darsimiz davom etyapti bugun o'ninchi avgust ikki ming yigirma ikkinchi yil o'tgan darsda saxovat fazilati baxillik yomonligi haqida mavzuni o'qiyotgandik shundan ibrohim ibn abi Avla so'ziga yetib keldik u aytadilar men umar ibn abdulazizning singlisi Banindan eshitdim umulbanin kunyasi ya'ni u ayolda. va aytar ekan lil law law kana kana tariqan ma salaktu, kana ma salaktu, wa tarifan labistu." baxillikni yomonlab aytgan ekanki uf bo'lsin bu baxillikka agar u baxillik yo'l bo'lganda men u yo'lda yurmasdim agar chiroyli kiyim bo'lsa u kiyimni kiymasdim shu darajada bir yomon narsaki yo'l bo'lsa u da yurmaslik kerak deyapti kiyim bo'lsa kiymaslik kerak muaviya abu sifyan roziyallohu anhu abu muslim hovloniyga aytgan ekanlar abu muslim hovloniy xurosoniy emasxurosoniy keyin chiqqan sizlar obidlar jamoati sizlarni ichinglarda nikoh bor saxovat bor, yanı, hide, bor yani, va yana hidda shiddat bor ichinglarda obidmiz deysizlar ya'ni uylanasizlar va shiddatlisizlar va kechirimlisizlar bu narsalarni qanday hosil qilasizlar demoqchilarda ya'ni va aytdiki ammo nikohni biz hosil qilganimiz sababi chunki ahlimizdan yuz o'girmaymiz obidlik degani ahli oyidan yuz o'girish degani emas ammo shiddatimiz sababi chunki qalbimiz yaxshilikka to'lgan unda yomonlik yo'q kechirimliligimizning sababi esa xuszon bilan bu alloh taolodan bizga evaz berilishligini umid qilganimizdan shuning uchun saxovatlik kechirimlimiz demoqchi hozir shu joy yerda bizga muhim mavzuimizga ya'ni ollohdan yaxshilikni evazda umid qilgan inson saxovatlik bo'ladi sufyanna aytadilar karamlik odam hech qachon to'liq haqqini olmaydi chunki allohni mana bu so'zini eshitmaganmisizlar arrofa badahu va an rasululloh haqida aytadi ba'zi narsalarni bildirdilarda ba'zilaridan yuz o'girdilar deydi bu qissani tahrib surasini tafsirida gapirib berganmiz ayollariga bir voqeani sir qiladilar hafsonamizga hafsa onamiz keyin uni sirni saqlolma aytib qo'yadilar keyin rasululloh sallallohu alayhi vasalla afsonamizga sirni fosh qilib qo'yganligini shama qiladilar lekin o'shanda masalani tagigacha kirib kovlamaganlar ba'zi narsaga ishora qilib ko'p narsalardan ko'z yumganlar o'shani olloh madh qilgan rasuliga ayollari o'sha yerda xato qilgan bo'lsada tagigacha kovlab bormaganlar masalani bir tanbeh berib qo'yganlar ayollarga shundan su foyda olib aytyaptilarki karamlik odam ana shunaqa bo'ladi hech qachon masalani tubiga kirmaydi kovlab haqqimni olaman deb oxirigacha tirashmaydi mana shu karamlik odamning sifati bo'ladi ha juda birovga shahar bedarvoza emasligini ko'rsatib qo'yish kerak bo'lsa ham bitta narsani unga bir bo'yniga qo'yib qolgan bir to'qson to'qqizta narsadan kechib yuboradi toki uni bir ahmoq deb o'ylashmasin uchunda ya'ni ustdan kulsak ekan deb o'ylamaslik uchun yana asmon bixoriji aytadi agar baxillarga baxilligida robbilariga yomon gumonlaridan boshqa narsa ular qalbiga kirmaganda ham shuni o'zi ham og'ir gunohlikka kifoya edi degan ekan tasavvur qilaylik baxillikni bitta aybi bo'lsa deyapti u hamki robbisiga yomon gumon qiladi baxil odam ya'ni bersam kamayib qoladi alloh keyin menga rizq bermaydi deb o'ylaydida do. u ana shu gumonni o'zi katta gunohligiga yetarli holbuki bu, bu bilan ham baxlil odam kifoyalanmaydi aslida bu baxillik uni huquqlarini birovga bermaslikka undaydi yolg'on gapirishga undaydi boshqa gunohlar ham kelib chiqaveradi ortidan ibn mutaril asadiy aytadi faqirlik va boylik sababidan saxovat o'zgarmaydi lekin bu kishining yaxshilik va sifatidir ya'ni ba'zi odamlar borku nimaga qizg'anchiqsan desa men kambag'almanda shuning uchun shunaqa o'zimga bir qizg'anib ketaveraman deydi unday emas deyapti ana shu odam milliarder bo'lib ketsa ham qizg'anchiq bo'ladi sahovat kishini faqirlik va boyligiga qarab o'zgarib qolmaydi u kishining xulqi va sifati de yaxshiligi deyapti kambag'alligida qizg'anchiq bo'lgan odam milliarder bo'lsa ham qizg'anchiq bo'ladi kambag'alligida sahiy bo'lgan odam boy bo'lsa ham sahiy bo'ladi ardisher aytadi karamlik odam ochiq qolsa hujumidan ehtiyot bo'linglar pastkashni to'ysa hujumidan ehtiyot bo'linglar bilinglarki sizlar karamliklarga naf nafsi sabrliroqdir karamliklarning nafsi sabrliroqdir pastkashlarning esa jismi sabrliroqdir endi bu ham hikmat garchi bir fors nimalaridan yani, so'zi bo'lsada hakimlarini lekin to'g'ri gap karamlik odamni och qo'ysang hujumidan ehtiyot bo'l deyapti chunki izzat nafs qo'zib ketadi uni ammo pastkashni to'yg'izsang hujum bilan ehtiyot bo'l chunki to'ysa quturadi pastkash odam va karamlik odamni nafsi sabrliroq bo'lar ekan pastkash odamni jismi sabrliroq bo'lar bo'larkan haligi eshakdek bo'ladida eshakni qarasangiz mana jismi sabrli uncha munchaga charchamaydi ya'ni pastkash odamlarda ham shunaqa bo'ladi va arablardan shoir aytadi ikroma pashkas odamning sifatlaridan biri sen uni bir ikki marta hurmat qilsang endi hurmat qilishni senga lozim o'zining haqqi deb o'ylab oladi u bir ikki marta yaxshilik qilsangiz keyin xuddiki siz uni ishlatib pulini bermay yurgandek talab qila boshlaydi nimaga bermayapsan deydi masalan nima berishim kerak desangiz shu paytgacha bertgundinu deydi shu paytgacha berdi bo'ldi to'xtadi endi desa yo'q Xuddi ki endi u sizga lozim haq ustida ya'ni uni haqqi ana shunaqa bo'lib qoladi xayolida, pastkash odamni alomati shu deyapti sen unga fazilatdan bergan narsangni seni zimmangdagi burch deb o'ylaydi. ammo fazilatlik odamni agar uni ikrom qilsang hech qachon seni qilgan yaxshiligini kichkina sanamaydi doim buyuk sanaydiapti mansurul faqih aytadilar bir odamlarni qizg'anchiqligini shu de darajada sifatlab aytgan ekanki bu shu darajada bular baxilki ovqatlansalar mushuklarini bog'lab qo'yadilar dasturxondan tushib ketgan narsalardan qizg'anib va men ularni hech qachon qorni bukib qolganini ko'rmadim hech qachon oshqozonlari buzilganligidan shikoyat qilganlarini ham ko'rmadim Bu ham buham baxilligidanda ularni shu darajada baxilki to'yib yemaydi ovqotni hech qachon umrida bir oshqozonni buzilib to'yib yeyibman deb unaqa kasalliklarga uchramaydi deyapti endi u oshqozon buziladigan darajada yish kerak demoqchi emas umrida to'ymaydi shu darajada qizg'anchiqlikdan o'zini ham qonni to'yg'izmaydi demoqchi yana mahmudul varroq aytadibir odamlar borki agar senga bir narsani berish kerak bo'lsa ham tomizib beradi berayotganda ya'ni qo'l qaltirab o'lchab o'lchab tomizib beradi deyapti hop bermagan paytda esa qazo qadarda endi deb oladi ahmoqlikdan zolimlik qilib robbisini baxliga chiqaradida o'zini qilayotgan ishida o'ziga uzr beradi ya'ni bir narsada mana baxtllikni tutib bermaydida qozon qadarga to'nkaydiku ki, endi seni nasibing emas ekanda deb ana yani shu ish deyapti shunday yomon narsaki ahmoqlikdan bu robbisini baxliga chiqaradi o'zini baxlliligini yopish uchun qozoy qadarga to'nkaydi ya'ni robbisiga to'nkaydi degani baxillikni men bergim kelmayapti deyish kerakda uni qazoga qadaringda yo'q ekan demay qaydan biladi qazo qadar yo'qligini ehtimol qazo qadardeb berish bordur hasan ibnhoniy aytadi men fazilni ko'rdim ya'ni fazil degan odamni yonboshlab non bilan baliq yeyayotgan ekan keyin meni ko'rgandan yuzini burshtirdida boshini egib yig'lay boshladi shu darajada baxilligidan ovqat yeyayotganida bir odam kelib qolsa yig'lab yubordi endi menga sherik kelib qoldi deb keyin men unga qasam ichdim ey xavotirlanma men ro'zadorman degandim shu paytda kulib deyapti shu darajada qizg'anchliq odamlar bor ya'ni, yani mansurul faqih aytadi men amir degan kishiga sahar vaqtida keldim men ro'zadorman dedim men ro'zadorman dedi ya'ni menhan ovqat talab qilma deganda bu men ro'zadorman deyapti sahar vaqtida vaqtidakelsa shunda men aytdim hop men unda o'tiraman kechgacha dedim u aytdiki yo'q men ketyapman dedi yana qoldirmoqchi emas uyda ya'ni shunda men aytdimki ho'p ertaga kelay unda desam yo'q men ertaga ham ro'za tutaman dedideapti endi yani, bu ham shu qizg'anchiqlikdan umuman uyga odam kelishini istamaydi borsa ro'zadorman deydi kechgacha o'tiraman desa ketyapman deydi ertaga kel erta hao'deydi ana shunday qilib odamlarni hech yaqinlashtirmaydi yana jahzo yani, aytadi men bir baxil odam ovqat yeyayotganda oldiga kirdim men kirganimda qo'rqqandan o'lguday bo'ldi deyapti men unga aytdim ey men kirishimdan qo'rqma men uyimda ovqat yeb keldim deb xotirjam qildim abu navos aytadi abu nuh men uni bir kuni oldiga kirsam meni taomning hidi bilan nonushta qildiridi xuddiki chanqoq odamni sarobni ko'rsatib uni chanqog'ini qondirdim degandek deyapti va men natijada tushimda ovqat yeganday bo'ldim ya'ni uyga mehmon bo'lib borsa shaqir chuqur qilib qozon tovoqda ovqatni pishirib hamma yoqda hidini tutatib ana ovqat kelyapti mana ovqat kelyapti hech kimmaydi ovqat ovqatni hidi bilan mehmon qildi deyapti o'zi yo'q xuddiki ana sarobni ko'rsatib chanqog'ing qondi deganday bo'ldi menga yoki tushimda ovqat yeganday bo'lib qaytib keldim deyapti yana mansurul faqih aytadi agar kishi baxilligida mustahkam bo'lsa va lekin darajadan yuqorisiga chiqqan bo'lsa ham agar senga qop qora bir chuvringga sovchi bo'lib kelsa ham xilqati buzuq miyasi aqli kalta chuvringga sovchi bo'lib kelsa ham hech qachon uni sovchi bo'lib keldi deb xursand bo'lma demoqchiki bir baxil odam bo'lsa ud davlatni boshlig'i bo'lsa ham kerak bo'lsa kattagon lekin agar senga sovchi bo'lib kelsa qop qora yuzi ham xunuk aqli ham kalta bir qo'l ostingdagi joriyeng bo'lsa ham uni berma unga deyapti ha endi qora qizku joriyaku deb baxil odamga qiz berma deyapti podshoh bo'lsa ham ammo agar bir odam saxovatli bo'lsa karamlik sahiy bo'lsa uni burib yuborish aloqani uzishdir ya'ni yaxshilikdan mahrum qilasan o'zingni demoqchi va seni agar ko'zingni bitta quvonchiga sovchi bo'lib kelsa ham mahrsiz bo'lsa ham unga beruor uni chunki u bu kambag'al bo'lsa ham farojni kutilishligi ibodate agar bir kambag'alni bolasi kelsa ham garchi eng senga aziz bir qizingni so'rab kelsa ham sahiymi berordeyapti ana shuni bizda odamlar ko'p amal qilmaydi ha boyni bolasi ekan deb boyga beradi yoki bir ha, amaldorlarga haligi kambag'alni bolasidan qiyin yashaydi keyin bu qizi qizg'anchiq tiyinigacha hisob qiladi xotiniga kambag'alni bolasiga bersa ehtimol borini olib kelib shu xotinini yeydiradi o'sha sahiy bo'lib ya'ni shuning uchun aytyaptiki ko'zingni quvonchini so'rab kelsang ham ana shu saxiy odamga ber deyapti yana ibni muallam ali ibn jahmga aytgan ekan agar sahovatlik odamga sen bir aldoqchilik qilsang ko'rasan aldoqchilik qilganingda ham shoshilib seni aytganingni qilaveradi u bu degani u karamlik odam sen o'ylagandek johil degani emas karamlik odam o'zini o'zi aldanganga soladi deyapti fazildan yana ahmoq johillar shunday o'ylaydida masalan sizni oldizga keladi bir narsa so'raydi bir narsa qilib bering deydi keyin siz uni aldayotganini bilib turasiz lekin endi karam sifatizdan aytganini qilib yuborasiz sizni aldayotgan yani. bo'lsa ham u ahmoq o'ylaydiki boplab ketdim men buni deydi sezmadi deydi ana shuni aytyaptida o'sha johillarga ey johil karamlik odam sen o'ylagandek ahmoq emas aldanib qolaveradigan lekin uni karami senga yo'q deyishga yo'l qo'ymaydi o'zini o'zi aldanganiga solib bo'lsa ham aytganini qilaveradi u bopladim deb o'ylaydi o'zi boplangan bo'ladi aslida u ahmoq ya'ni yana abu asvadbduali aytadilar agar saxovatli kishidan hojatni talab qilmoqchi bo'lsang unga yo'liqib salom berishing kifoya ammo pastkashdan hojat istasang endi unga doim qaysarlik qilib yopishishing kerak deyapti bilib tursa ham masalan nima demoqchiliginizni o'zini bilmaslikka solib o'tiraveradida Ə, karamlik bo'lsa shu paytda odam salom berganizdan nima demoqchiligingizni tushunadida yaxshilik qiladi ibn shihob zuhriy aytadilar karamlik odamni alomati tajribalar uni baqil qilib qo'ymaydi va yana shunga o'xshagan ma'noshhobkeladi karamlik odamni tajribalar pishiq qilib qo'ymaydi degan yani, ana shu ham chiroyli bi katta hikmat nima degani bu masalan bir odamlar o'zini karamlikman deb o'ylaydi lekin bir u yoqqa bir bu yoqqa yaxshilik qiladida qarasa u yaxshilik o'rniga bormagan shunda qizg'anchiqligi tutib ketadi yani. keyin endi men pishidim deydi endi bunaqa odamlarga qaytib yaxshilik qilmayman deydi ana shu karamlik odamni karim shunday bo'ladiki tajriba uni pishiq qilmaydi nechi marta noo'rin joyga berib qo'ysa ham yana beraveradi baribir ey bu odamlar odam emas ekan deb uzib qo'ymaydi ana shuning uchun aytdik abu bakr roziyallohu anhui sifatlarida alloh u kishini koyidi mana jiyanlari mistohga yaxshilik qilib yurardilar mistoh osha onamizga tuhmat qilganlarga qo'shilib qoldi ey sen tuhmatchiga qaytib hech narsa bermayman deor ana shu pishdilar deganda hozir mana karamlilik edilar lekin pishidilar endi bunaqa odamlarga bermaslik kerak deb o'yladilar olloh shunda oyat tushirdi sizlardan fazilatli odamlar bu kambag'al yani yani miskin qarindoshlariga narsa bermayman demasin af etsin kechirsin yani pishiq bo'lmasin o'zicha mana yani shu zuhriy shu gapni hozir tushuntiryapti al karim la la tuhkimuhu tajarib tajarib karim odamni tajribalar pishiq qilib qo'ymaydi uni baxil qilib qo'ymaydi beraveradi baribir hasan ib ali roziyallohu anhudan baxillik haqida so'ralingan ekan u kishi aytdilarki shunda baxillik shunday narsaki kishi infoqni talofat deb o'ylashida qizg'anchiqlikni sharaf deb o'ylashi

va harom yaqna uton aytyaptilar baxillik nima inson o'zini qo'lidagi narsalarga qizg'anchilik qiladi baxillikka o'xshagan yana bir xislat bor sho'x deyiladi u inson birovlarni qo'lidagi narsalarga qizg'anchilik qilishi bu endi baxillikdan yomonroq chunki baxil o'zini qo'lidagini qizg'ansa u birovlarni qo'lidagi narsani ham qizg'anib ketaveradi misalan shunaqa odamlar bor o'zi birovga bir tiyin bermaydi siz birovga berayotganingizni ko'rsa ham kelib sizni qizg'anch qilishga harakat qilaveradi bermang nimaa berasiz deb sen berganing yo'qku yo'q birov berayotganiga ham qizg'anib ketaveradi va o'sha birovlarni qo'lidagi narsalar o'ziniki bo'lishini istaydi halol bilanmi harom bo'ladimi unga qizig'i yo'q deyapti birovniki o'ziniki bo'lsa endi o'shanaqa odamlarga m bag'ona topiladi hamma vaqt masalan o'zi narsasini birovga qizg'anyaptimi birov berayotganda kuyib ketib qizg'anyaptimi bahonalar tayyorman aytdiku ha bu o'mas ha u odam o'ziga to'q unga bermang deb hammaga bahona topiladi bu paytda biz shunaqa odamlarga doim aytamiz agar shu uslubga chidasang olloh ham senga shunday qilsa yoqadimi sen ham masalan ochingdan o'lganing yo'q to'g'rimi lekin ollohdan so'rayotibsan qancha narsani ochingdan o'lmasang ham oloh ham senga shunday desa ha bunga bermaymiz o'ziga to'q qi bo dea o'layotgan bo'lishi kerak berish uchun yani odam unda o'zingga ham olloh shunday qilsa yoqmaydiku o'layotgan bo'lsanggina beraman desa ana shu yerda tugadi mana sahovat baxil haqidagi bob endi de keyingi bob muruvvat va yigitlik haqidagi bob muruvvat deganda biz o'zbek tilida mehrga qo'shib ishlatilinadi bu gap mehr muruvvat deb yani unaqa emas arab tilida muruvvat degani muruvvat odamlarni ichida işte obro'ni saqlash degani past ishlarni qilmaslik degani ya'ni futuvat degani ham shunga yaqin ma'no yigitlik ya'ni oliy ishlarni qilish degani rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar mo'minga obro' uning dinidir karami esa taqvosidir muruvvati esa aqlidir bu umar roziyallohu anhui so'zidan ham deb rivoyat qilinadi nima bo'lganda ham hikmatli so'z mo'minga eng katta obro'si dinni deyilyapti ya'ni puldan obro' tudalamaydi nasabdan obro' tudalamaydi dinidan obro' tudalaydi qancha dindor bo'lsa shuncha obro'li bo'ladi karami taqvosi endi bu qur'onda ham kelganalloh huzuridaeng karamlilaring taqvolilaring muruvvati aqli deyilyapti yani aqli bilan past ishlardan tiyiladi shu muruvvat degani yani nabiy sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilinadi saqif qabilasidan bir kishiga aytgan ekanlar muruvvat nima senchi u aytgan ekan dinda solih bo'lish hayotni isloh qilish nafsni saxovati va siylay rahm shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu bizda ham dovud alayhissalomning hikmatlarida shunaqa bitilingan yani degan ekanlar ana u odam saqiflik buni tajribadan bilyapti muruvvat nimaligini rasululloh sollallohu alayhi vasallam esa buni doud alayhissalomni hikmatlarida ham shunaqa gaplar kelgan deb shariatda ham shundayligini tasdiqlayaptilar mana yani shuni aytdik hikmat odamlarni ichida tajribadan kelib chiqqan narsa bo'lsa shariat ham shuni tasdiqlaydi to'g'rini to'g'ri deydi ya'ni bir kuni rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldida odamlar muruvvatni zikr qilishdi ko'p gaplar gapirishdi shunda aytdilarki rasululloh ammo bizning muruvvatimiz shuki bizga zulm qilganlarni af etamiz bizni mahrum qilganlarga beramiz bizdan aloqani uzganlarga esa aloqani boylaymiz ana shu muruvvat deganlar bizda hozir nima qilamiz hammasini aksini zulm qilsa biz ham zulm qilamiz mahrum qilsa biz ham mahrum qilamiz aloqani uzsa biz ham uzamiz yani, muruvvatli odam degan ana shularni ziddini qiladi endi hamma narsada istisno bor albatta masalan zulm qilsa af etish deganda de, bu asli insonni xulqi shunday bo'lishi kerakligi lekin ba'zan o'sha zolimlarga dars bo'lish uchun af etmaslik ham joiz unda lekin nafsiy ma'noda intiqom uchun emas bir yani, tarbiya uchun qilinadi xuddi shundek bizga bermaganlarga berishimiz ham asli shu hislatimiz lekin ba'zan tarbiya uchun bermasa biz ham bermay qo'yamiz va aloqani uzganlarga boylash ham asli shunday hislat bo'lishi kerak keraknda ba'zan tarbiya tarzida ustidan aloqani uzib qo'ylyana i abbos roziyallohu qilinadi umar ibn xottob roziyallohu anhuga bir kishini bir jinoyat bilan olib kelingan ekan endi jazolayman deb tursalar umar roziyallohu anhuga xabar qilinibdiki ha bu odam muruvvatli odam axir shunday odamni jazolaymizmi shunda u kishi haligi bu jinoyatchini olib kelgan jabr jabrdiydalarga qarab aytgan ekanlar o'sha sohiblar sohiblaridan sohiblarini af etishini ulardan so'ranglar ekanlar davo ochuvchilarga aytyaptilarda ya'ni o'shalarga ishora qilib aytinglar o'shalar kechirsin bu jinoyatchini axir murvatli odam ekan deb kechirishlarini so'ragan endi kimdir aytishi mumkin a unda nimaga mana vu mahzumiyalik ayolni mana shunaqa qilib kechirim so'raganda <laughs> rasululloh qattiq g'azablari chiqdi ollohni shariatida sen o'rtakashlik qilyapsanmi hududda dedilar <laughs> u hudud edi hududlar <laughs> ya'ni olloh kitobida rasuli sunnatida joriy qilgan qat'iy jazolar hech kimga unga aralasha olmaydi ammo bir shunchaki hudud emas boshqa bir tarbiyaviy jazolarda ijtihodiy masalalarda aralashsa bo'ladi murvatlik odamlarni kechirish kerak shuni yani, tushunmagan johillar ba'zan keladida ha ollohni hamma hammaga shariat tabiq qilinadi fotima i, həmməd, i muhammad sallallohu alayhi vasallam og'rlik qilsa ham qo'lini kesaman degan ha o'g'irlik qilsa deyapti inson oddiy bir qisayim, o, kisirir, qamədə kisirir, qamədə hudud hududmas jinoyat qilsa ham olib kelib qo'lini kesaver hammani kallasini kesaver demayapti hudud boshqa istihodiy jazolar boshqa hududda hech kimni kechirilmaydi itiodiy jazolarda kechiriladi abdulloh umar roziyallohu anhudan muruvvat karam va yordam berish birovlarga shu hislatlar haqida so'radi shunda u kishi aytgan ekanlar muruvvat shuki kishi nafsini tiyadi deganlar şey past o'rinlardan dinini saqlaydi va ishini yaxshi qiladi ya'ni qul uchida ish qilmaydi va husnul munozaa tortishsa ham chiroyli tortishadi va salomni yoyadi hammaga karam shuki yaxshilikda o'z ixtiyori bilan qiladi birovdan so'ramasa ham ya'ni so'ramasdan avval beradi debdi mana shuni sharhlab va o'rnida taom yediradi odamlarga ammo najda ya'ni yordam shuki qo'shnini himoya qilish va muatanada sabrli bo'lish muatanada degani bir odamlar bilan bir joyda yashayotganda masalan ishchilar bir joyda o'nta yigirmata bo'lib yashaydi toliblar bir joyda o'nta yigirmata bo'lib yashaydi ana shunaqa paytda odam bir biriga chidashi kerak hamma bilan aytishavermay so'kishavermay ydayashayapsanmi kelib yashash kerak va yomon o'rin yomon ko'rilgan odamlarga yoqmaydigan o'ringa o'zini urish ya'ni hech kim bir ishni qilmayapti yoqmayapti hammaga o'sha paytda qahramon bo'lib chiqib uqiladi ana shu katta najda ya'ni yordam berish odamlarga degani Yani bir boshqa rivoyatda keladi muir roziyallohu bir kuni majlislarida aytgan ekanlar kim menga muruvvat saxovat va najda shu yuqoridagi qislatlar shular haqida aytib beradi deganlarida abdulloh ibn hoshim aytgan ekan amiru mi muruvvat u dinda solihlik molni isloh qilish qo'shnini himoya qilish yordam bo'lsa odamlar orqaga ketayotgan o'rinda oldinga borish va qadamlar toyilayotganda sabr qilish shunga o'xshagan tolohat aytadilar

mehmon qilib odamlarga mana shunday muomala qilish murvvat degani eshikni qulflab olib taqlatsa ochmaydi uyda yo'q deb uor deydi ana shunaqa narsa murvatsizlik ammo shunindek kana murvvatsizlik ko'rinishlaridan taomni idishini yengiga tiqib yurish deyapti ya'ni qizg'anchiqlikda bu bir narsani yengiga yashirib yuradi cho'ntagiga solib hech kimga ko'rsatmay odam ko'rib qolmasin deb mana shu muruvvatdan emas ko'rib qolsa nima qilibdi desa so'raydida hozir kelib yopishib oladi deydi surasinda so'ralnadigan odam bo'lganingizga shukur qiling so'rovchi bo'lmaganingizga yana ahnaf niqoysidan muruvvat haqida so'ralingan ekan u kishi aytdilar muruvvat dinda faqih bo'lish ota onaga yaxshilik qilish musibatlarga sabr qilish va yana ahnaf niqoysidan keladi kassobni muruvvati yo'q malollangan odamni birodarchiligi yo'q yomon xulqlikni boshliqligi yo'q kazzob odam qancha odamda yaxshilik qilsa ham urvatsiz deyiladi xuddi shunindek malollangan odamdan birodar chiqmaydi ya'ni siz masalan bir ikki marta unga iltimos qilsangiz ozroq vaqtini olsangiz sizdan malollanib qolsa aytyaptiki birodar bo'lmaydi unaqa birodar malomatlanmaydi deyapti birodada xuddi shundak xulqi yomon odamdan boshqa chiqmaydi bu ham endi ommatan ba'zan shunaqa narsalar bo'lishi ham mumkin bu ham bir rizq deydiku boshliqlik ba'zan yomonxuqldan uchraydi ibn shihobi zuhriydan muruvvat haqida so'ralganda aytdilar muruvvat shubhalik narsalardan chetlanish molni isloh qilish ya'ni o'rnida ishlatish o'nida topib va odamlar ahli oila hojatini qoim qilish yana iyos moviydan muruvvat haqida so'rashdi u kishi aytdilar muruvvat o'rnida taqvo qilish agar taniqlik odam bo'lib qolgan bo'lsang agar notanish odam bo'lsang libosdadur ya'ni taniqlik odam bo'lsang muruvvat degani taqvo qilish bilan bo'ladi agar odamlarga taniqlik odam bo'lmasang hech kimga mashhuremassan ya'ni muruvvat libosda bo'ladi deyilgani bir odamlarga o'xshab ulardan ajralmay kiyinib yur zii ko'rsatib yirtiq yamoq kiyima uatsizlik deyapti zuhriy rahmulo aytadilar fasohat ham muruvvatdandir ya'ni chiroyli gapirish yani, ibrohim nahoy aytadilar yo'lda yurganda alanglash muruvvatsizlikdir udobsizlik ya'ni hamma yoqqa yani. alangab uoqoq yerga qarab yurish yani, kerak alloh ibodir rohmon haqidaalalardi degan yerda vazminlik bilan yuradilar alanglab jaranglab yurmaydi yani. va yana aytadi boshqa bir solihlardan kishining muruvvati komilligini alomatlaridan biri obro'sini asraydi hamma bilan aytishib so'kishavermaydi uni ham so'kib haqoratlashlariga sabab bo'lmaydi va birodarlarini hurmat qiladi va seni manzilingda ham tunab qolaveradi ya'ni orqimaydi deyapi birov uyida borib dam olishdan yoki yrda mehmon bo'lishdan mansurul faqih aytadi man faroqa val ah, min nafsihi kim sabr va muruvvatdan ayrilsa dushmaniga o'z nafsidan imkoniyat beribdi ya'ni sabr bilan muruvvatni yo'qotgan odam dushmanini o'ziga hokim qilibdi robiy ibn abdurahmon aytadilar safarni o'ziga xos muruvvatlari bor muqimlikni o'ziga xos muruvvatlari bor ya'ni ikkalasini bir biriga arlashtirib olmaslik kerak safarda boshqacha muomala qilinadi odamlarga muimlikda boshqacha muomala qilinadi ammo safarning muruvvati ozuqani ayamaslik safarda odamlarga ya'ni odamlarga mana meniki seniki qilinmaydi safarda dasturxon bitta bo'lishi kerak hammasi o'rtaga qo'yib yiylish kerak ikkinchi safarda muruvvatlaridan ashoblar bilan kamroq ixtilof chiqarish ya'ni u otangizni uyi emas safarda ketyapsiz masalan poyezdda ketyapsizmi samolyotda ketyapsizmi yoningizdagi odamlarga chidashingiz kerak endi xuddiki o'zizi uyingizda o'tirgandek yastanib olmaysiz ozoq chidaysiz odamlarga va hamma gapiga yo lekin deb ixtilof chiqarib e'tiroz bildiravermaysiz safarda hech kimga yoqmaydi bunaqangi ish ba'zi odamlar borku hozir masalan poyezdda ketyapsiz samolyotda ketyapsiz yoniga o'tirib qolsangiz borgandan kelguncha yoki ketgandan borguncha arzimas narsalarni ustida yo'q unday emasda deb tortishib talashib shu bilan boshini tortib boradi murvatsizlik deyapti kimga yoqadi u va safarda yana muruvvat ko'rinishlaridan biri ollohni norozi qilmaydigan o'rinlarda narsalar bilan ya'ni ko'proq hazil huzul qilish işte. chunki safar yo'lini qisqartiradi bu mashaqqatni yengillatadi ixtilob qilishni o'rniga ollohni norozi qilmaydigan ko'rinishda e, chiroyli hazil qilib borib kelish kerak sezmay qoladi vaqt o'tganini odam ammo muqimlikdagi muruvvatlar bo'lsa masjidga ko'p borish muhimsizda endi o'tiribsiz uyingizda masjidga boring ko'proq qur'onni ko'p tilovat qilish va olloh azjilla yo'lida birodarlarni ko'paytirish mana muhimlikdgi yana boshqa bir ioyatda keladi robiyadan u kishi aytdilar muruvvat oltita hislat bilan bo'ladi uchtasi muqimlikda uchtasi safarda ammo safardagilari ozuqani ayamaslik husni xulq va hamrohlar bilan hazil huzul qilib ketish ammo muhimlikdagisi bo'lsa qur'on tilovati lozim tutish va avratni saqlash saqlash tushunarlimi muqoridagidek faqat shu avrat iffatini saqlash qo' ba'zi hukamolarga aytilgan ekan qachon muruvvatli kishi o'zini maxfiy qilishi keraku qachon o'zini oshkor qilishi kerak murvvatliodam qachon berkitasan o'zingni shaxsingni qachon oshkor aytgan ekanki nifoqning muruvvatni qanchalik o'tyaptiyu qanchalik kasod bo'lishiga qarab degan ekan agar muruvvating qancha o'tayotgan bo'lsa shuncha o'zingni maxfiy qil ya'ni ko'rsatma odamlarga muruvvatingni nimaga sabab bu muruvvatdan foydalanish bo'lib qoladi agar qancha muruvvating kasodga uchrayotgan bo'lsa ya'ni odamlar bilmayapti muruvvat farqini ya'ni 'shuni bir qadriga yetmayapti shunda shuncha izor qilish kerak yana aytiladi sun aqlaka bil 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 hilmi afaf va va najdataka bi tarkil haya ijmali fi talab aytiladisen aqlingni halimlik bilan asra nervini odam halim bo'lmaydi agar halim bo'lishni istasang aqlingni asra deyapti endi muruvvatingni iffating bilan asra iffatsiz odam murvatsiz deyiladi va odamlarga yordamingni hayoni tark qilish bilan asra ya'ni birovga yordam berish kerak bo'lgan o'rinda uyalaman qanday yordam beraman deyilmaydi yordam berishda işte, hayo ketmaydi yordam berish kerak va juftingni ya'ni mehnatingni talabni chiroyli qilish bilan asra yani rizq talabini chiroyli qil abduyazid ibn hisho ibn abdul muttolib ibn abdumanofdan rivoyat qilinadi qissa xullas ekan u kishidan muruvvat haqida so'ralindi nima muruvvat u kishi aytgan ekanlar o'zingdan bilib insof qilishing buni ham ko'p tushuntirdik o'zidan bilib insof qilish degani ya'ni birov kelib sizga talashib yoqalashishdan avval haqqini berasiz o'zidan bilib va boshqaga fazilatingni ko'rsatishing ya'ni haqqi yo'q narsalar bo'lsa ham berasiz boshqaga fazilat ko'rsatish chunki allohni mana bu so'zini eshitmaganmisan alloh adolat va ehsonga buyuradi ana shu adolat o'zidan bilib haqni berish birovga ehson bo'lsa haqqi yo'q bo'lsa ham berish shunda olyaptiarhoi olloh ikki narsaga buyuryapti qarang adolat va ehson adolat nima ekan haqqi bo'lganda so'ramay berish ehson haqqi yo'q bo'lsa ham berish muruvvat ana shu ikki narsa bilan tamom bo'ladi deyapti yana fudoy ib niyos u kishidan so'ralindi muruvvati tom komil kishi deb kimni aytilinadi u kishi aytdilar ota onasiga yaxshiligida komil odamni siyli rahm qiluvchini birodarlarini ikrom qiluvchini husni xulqlik dinini asrovchi molini isloh qiluvchi va fazlidan birovlarga nafaqa qiluvchi tilini go'zal qiluvchi uyni lozim tutuvchi odamni dedilar odamnilarshular hammasi ular hammasi tushunarli uyini lozim tutish degani ya'ni behudaga odamlar bilan sayoq yurmaydi ko'cha kuyida alanglab chunki ko'cha ku'yda yurganda odam fitnaga duchor bo'ladi ana shoir <laughs> aytadi yigit kishi qachon muruvvat taqvoni jamlasa unga qo'shib odob hayoni jamlasa ana shunda komil muruvvatlik bo'ladi banu quray qabilasidan bir kishi aytadi agar kishi ulg'ayotganda muruvvatdan xoli bo'lsa endi yetilgandan keyin muruvvat topilishi unda qiyin daraxtga o'xshaydida ok novdaligida uni bukasiz qayrasiz hokim tarafinizga qarab ega olasiz o'sadi keykin katta daraxtga aylangandan keyin endi uni egi bo'lmaydi bir tomonga qarab jafar ibn muhammad aytadilar muruvvati yo'qning dini yo'q din muruvvat tushuntirdik muruvat nimaligini hammasi shular hozir misollar muruvatni sifatlari ahmad ibn muaddil aytadilar q hech she'r aytmas ekan u kishi hikmat aytgan faqat lekin ikkita baytnigina aytar ekan o'sha muruvvat haqidagi gap gapu ham uni ma'nosi agarda meni sharafim ko'p mol bilan bo'lsa men undanda ko'p sarflardim chunki muruvvatga qodir bo'linmaydi agar uning moli fazilatli bo'lmasa ya'ni o'sha ma'noda agar qanchalik inson fazilatli bo'lsa molida odamlarga beradigan shunchalik muruvvat hosil qiladi yana sufyon sary aytadilar kim agar yigitlikni o'rnida qilmasa taqvo qilishni ham yaxshi qilolmaydi endi hozir biz muruvvat va yigitlik ma'nolarini o'qiyapmizku muruvvat ma'nolari tugab endi shu yigitlik ma'nolariga o'tyapti nima degani kim yigitlikni o'rnida qilmasa ibodatni ham unda qilolmaydi degani biz doim aytamiz bu narsani agar inson yoshligida yoshligini ishini qilmasa katta bo'lgandan keyin yoshligini ishini qilib yuradi o'sha ma'noda bu buham hozir yoshlikda yoshlik ishini qilish degani yosh bola o'ynash kerak sakrash kerak kulish kerak hazil huzul qilish kerak uni yoshligida shu narsalardan buqsangiz katta bo'lgandan keyin k yin yosh bola shu kim yoshligini yoshligida o'tkizmasa kattaligida ibodatni yaxshi qilolmaydi buni tasdig'ini doim mana shu hujralarda urib tepib o'qitilingan yigitlar va qizlarda ko'rasiz aksar o'shalarni katta bo'lib yigiti ham qizi ham buzilib ketadi odam hayron mayda ko'cha ku'yda o'ynab katta bo'lgan bolalar katta bo'lib solih odam bo'lib ketadida hujurlarda o'qib katta bo'lgan bolalar katta bo'lib posiq bo'lib ketadi nima shunday bo'ladi sabab mana shunda hamma narsani vaqtida qilish kerak bu degani yoshlikda endi umuman tarbiya berma o'qitma degani emas imkon berish kerak baribir degani uni bir katta olim qilaman deb umuman bo'g'ib tashlamaslik kerak o'zi aksar holda ulamolarni siyratida qarasangiz ham katta bo'lib o'qigan hammasi masalan abu hanifhn qarang u kishi yoshliklaridan shu umuman hech narsa qilmay faqat o'qigan emas tojir bo'lib yurgan mehnat qilib yurgan keyin katta bo'lib bilm olgan endi to'g'ri ba'zan masalan yetti yoshidan qori qilingan ulamolar o'n yoshida butun olti kitobni yodlab tashlagan deyiladi endi kam holat ularni o'zida yoshligidan qiziqish bo'lgan bo'lai masalan imom buxoriyga o'xshab o'zi yoshligidan qiziqqan yana sufyon rhlni huzurlarida shu yigitlik zikr qilingan şey ekan u kishi aytgan ekanlar yigitlik bu fisq fujur bilan emas deyapti u yoshlikni shunaqa o'tkazish kerak degani emas lekin yigitlik jafurb muhammad aytganidek taomni o'rtaga qo'yish hijobni de ko'tarish degan ya'ni qizg'anchiq bo'lmay o'rtada olib kelib yeysan ovqatni hamma bilan hijobni ko'tarasan degani shu eshigingni yopolmaysan odamlarga ayollar Ay hijobni yechishmas odamlarga darvozangni berkit olmaysan qizg'anchilik qilib ya'ni va qo'ldan kelgan yaxshilikni sarflaysan va odamlarga ochiq chehra bilan yo'liqasan va ma'rufni iffat bilan ularga berasan yaxshilikni ya'ni va azingni ulardan tiyasan muhammaddin davud aytadi kim agar zarif bo'lsa ya'ni yaxshi xulqlik odam bo'lsa iffatli bo'lsa yaxshi xulqlik odam iffatlik bo'ladi yana aytadi yigitlar yigiti degani ertalab borib ichgan kechqurun borib ichgan odam emas yigitlar yigiti ertalab borib dushmanga zarar bergan kechqurun borib do'stga foyda bergan odam deyapti ya'ni bizni ham hozir mana yoshlar yigitlik qilib yuribmiz deydi nima no ekan yigitlik qilib yurishng desagi ertalab choyxonada kechqurun tungi klubda u yoqqa kelgan bu yoqqa ichgan o'ynagan kulgan shuni yigitlik davri deydiku hatto saksonga kirsa ham keyi o'shani orzu qilib yuradi e shu yigitlik davrini zo'rda deb bu yigitlik degani emas deyapti tentirab yurish hisq fasod bilan yigitlik degani ertalab borib dushmanga zarar berasan kechqurun kel do'stga foyda berasan ana shu yigitlik dushmandan maqsad kofir do'stdan maqsad musulmon jahzo aytadi ey bag'dod ahli hammalaring muruvvatda yaratganga osiy bo'ldinglar zamonni aybsiz malomat qilasizlar holbuki zamonni sizlardan boshqa aybi yo'q mana shu oxirgi gap hozir bizga keldik odamlar zamonni malomat qiladiki ey qanday zamonda qoldik nima ahvol bu aytyaptiki zamonni aybi yo'q zamonni aybi sensan deyapti sen shu yomon zamonni sababisan zamon o'zi uz yomon bo'lmaydi keyingi ki bob babu imtihani rijal kishilar xulqlarini sinab ko'rish haqida ba'zan sinash kerak odama ba'zan sinamaslik kerak mana shular hozir tafsiloti rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar ruhlar to'p to'p lashkarlardir ulardan tanishganlar ulfatlashadi tanishmaganlar ixtiloflashadi yani, ui ham ko'p o'qiganmiz ya'ni agar odamni odamga ruhi to'g'ri kelsa odam tanishadi chekkasida bo'lsa ham agar ruhi to'g'ri kelmasa bitta yuga qilib qo'ysangiz ham urush to'xtamaydi ruh muvofiq bo'lishi kerak yana aytadilar odamlar yuz tuya kapidir ularni ichida bitta safarga yaraydigan ulov topmaysan buni ham sharhlagandek bitta odamni masalan yuzta tuyasi bo'ladi lekin safarga chiqay desa safarga yarog'lik bittasi bo'lmaydi o'shani ichida odamlar ham shunga o'xshaydi ba'zan mana yuzta odam bor yonizda <laughs> lekin ishga yaraydigan bittasi yo'q ichida odamlar ham aksari shunaqa bo'ladi ya'ni vazifa topshirilganda yaraydigan kam yana aytadilar <laughs> amir odam agar odamlarga josuslik qilaversa ularni buzadi an bugun bizdagi o'sha mx' dg'' deganlarga tegishli gap hammani poylab telefonlarni eshitib uyga bosib kirib nima qilyapsan ana shunaq qilavergan odam odamlarni buzadi buzadi deganni ikki xil ma'nosi bor birinchisi hukumatga buzadi yoki shu ishni qilayotgan odamlarga o'zi buzadi hukumat bo'lmasa ham chunki joniga tegyadi odamlarni bir kun yomon ko'rib qoladi shu ishni qilayotgan odamni hatto ota ona ham mana o'g'lini qizini uyiga xonasiga qars ishidi ochib kelib qani nima qilyapsan deb bir narsani ustida ushlab olgandek bo'lib uni poylab yuraverishi farzandni ham ota onaga nisbatan buzadi yomon ko'radi ota onasini hatto ba'zilar kap katta bir o'g'lini uylantirgandan keyin ham mana shunaqa ishlarni qilib yuradi eshikni taqillatib qarsillatib ochib kirib kelini bilan o'g'lini ustiga buzadi yomon ko'radi bu ota onani va xalqni ham aytdik mana hukumatga nisbatan buzadi bu narsa ikkinchisi buzish degani ular hiylakor bo'lib ketadi keyin ana yani bundan yomon yo'q mana shunaqa narsadan qo'rqadida ota onamni yoki hukumatmi uni ustiga o'sha bosib kirib uni bir narsani ustida ushlab olishidan qo'rqadida hiylakor bo'lib ketadi keyin shunday qiladi o'sha ishlarini siz sezmay qoladigan qilib qiladi ota ona bo'lsangiz farzandsiz hamma narsasini o'chirib yashirib tozalab mana shunaqa qilib lekin bilgan ishini qilib yuraveradi bundan yomoni yo'q siz bilmaysiz yaxshi bolam deb du o'ylaysiz hamma yog'ini pishiib yuribdi u yoki xalq ham shunaqa bo'ladi hozir ko'ryapmiz buni hukumatga borganda hamma oppoq hukumat chaqirsa hech narsani topolmaydi aybdi odamlardan odamlar pishib ketgan hamma narsani qilib ichidan tozalab o'chirib yuradi buzadi ana shunday qilib odamlari nima qilish kera shuning uchun ham odamlarni josuzlik qilib bir narsa ustida ushlab olishga harakat qilmaslik kerak uni sekin zimdan kuzatib kuzatsa ham o'ziga bildirmay keyin sekin isloh qilinadi rasulullohni zamonida qancha munofiqlar yashagan hech qachon birovni orqasidan ularni odam qo'yib qarsillatib ushlab olib ularni unaqa ishlarni qilmaganlar yana aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytd odamlarni mana shu sifatlibidan topdim men ularni sinab ko'r ularni yomon ko'rib qolasan ya'ni odamlarda shu gap tasdig'ini topdim deyaptilarda bu gapn hadis tarzida e, zaif lekin hikmatli gap tarzida kelgan sinab ko'r yomon ko'rib qolasan degani maqsad odamlarni sinamaslik kerakligi sinab ko'rsang yomon ko'rib qolasan ya'ni ichidan chiqib ketadi ayblari sinab ko'r yomon ko'rasan endi bu ham har doim emas albatta ba'zan bir odamga ana shunaqa kimligini bilish uchun uni sinab ko'rish kerak agar shu shubhalanayotgan odam bo'lsada u lekin bir odamdan shubhalanganingiz yo'qmi ishonasizmi mo'min musulmon birodariniz ekanligiga sinamang sinab ko'rsangiz kur, yomon ko'rib qolasiz odamlar hozir shunaqa qilib bir birini sinayapti masalan ba'zan xotinlar erini sinaydi bir ayol bo'lib yozib ko'radi unga keyin yozishadid erkak odam gaplashadi kerak bo'lsa uchrashaylik deydi keyin yomon ko'rib qoladi odam bir shubhalik emasmi uni sinovdan o'tkazib ko'ray deyilmaydi shubhalik odam bo'lsa sinovdan o'tqaziladi masalan qur'onda mo'minalar hijrat qilib kelsa sinab ko'ringlar deydi chunki shubha bor josiz bo'lib kelayotgan bo'lishi mumkin bu abu dardo roziyalahu anhuni so'zidan ham keladi mana yana boshqa rivoyatda keladiu odamlar taroqning tishidek hammasi teng bu ham bir ma'noda to'g'ri bir ma'noda noto'g'ri gap to'g'riligi shundaki aybi borlik jihatidan hamma tarogni tishidek bir xil hammada ayb topiladi kimdadir faqat u kimdadir bu ayb lekin hammada ayb bor shu jihatdan odama bir xil endi albatta taqvo fazilat u jihatlardan farqi bor hammani shu jihatdan noto'g'ri bu gap to'g'riligi ham noto'g'riligi ham bor yana aytiladi odamlar bir biridan farqi bor ekan yaxshilik davomiydir agar teng bo'lib qolsa odamlar halok bo'ladi ya'ni odamlar ber ber bu hamma narsada bir biridan farqlikku masalan molda xulqda iymonda hamma narsada odamlar bir biridan farqli shu uchun odamzod yashayapti agar teng bo'lib qolsa halok bo'ladi degani buni qur'onda necha marta tafsillara aytdik hamma boy bo'lsa kim qora ish qilgisi keladi hamma taqvodor bo'lsa qachon taqvodorlik xislatlari ko'rinadi johilga sabr yoki ahmoqqa sukut bu bunaqangi taqvodorlik xislatlari qachon ko'rinadi qachon jihod qiladi taqvodirlar qachon shahid bo'ladi hamma taqvodir bo'lsa qachon da'vat qiladi ular kimni da'vat qiladi o'zi hamma boy bo'lsa qachon sahiylar ko'rinadi odamlar shuning uchun ham shunaqa hamma narsada de, dinda ham molda ham xulqda ham ixtilofliligi olloh shuni taqdir qilganini siri mana shunda shuning uchun odamzod yashaydi vaizalik vale degan qur'onda shu ixtilob uchun yaratgan odamzodni olloh ya'ni bir biridan farqli bo'lish uchun agar teng bo'li qolsa bo'ladi bo'ladiodamshuning uchun ham chidash kerak iloji yo'q biz o'zi olloh qur'onda aytgandek qaysining amaling go'zal ekanligini sinash uchun yaratdik degan o'sha hikmatni doim shu ko'zimizni oldida tutishimiz kerak shu odamlar yaxshi bo'lib ketsa edi deyish o'sha hikmatga zid hech qachon odamzod hammasi yaxshi odam bo'lib ketmaydi chunki sinov yo'qoladi deyapmiz yana umar ibn xattob roziyallohu anhu aytadilar odamlar otalaridan ko'ra zamoniga o'xshaydi odam otasiga o'xshaydi to'g'rimi undan ko'ra deyaptilar zamoniga o'xshaydi ya'ni hamma o'zi yashayotgan zamonni odami bo'ladi shuning uchun ham ko'pagizga qarab oyoq oting degandek yashayotgan zamoninizdagi odamlarga qarab hukm qiling ularga shunaqa qilib muomala qiling ulardan siz u ana sahobalar zamonidagi hayotni talab qilmang garchi endi o'sha narsa kerak bo'lsada lekin uni qilmaydi qiyin u holatga yetish zamoningga qara o'zingni qaysi zamonda yashayapsan sen undan maqsad masalan odamlar hozir shunaqa qislatlar borku ko'pincha erkaklar ayolidan um mo'minlar xislatlarini talab qiladi ayollar eridan rasululloh xislatlarini talab qiladi shuni aytyaptilar umar roziyaahu sen zamoningga qara qanaqa odamlar ichida yashayapsan shuni yani aytganlarku ali roziyallohu anhu bir odam u kishiga aytadi men sizga xilofat o'tgandan ixtilof tugamay ketdi hal yoda umaviylar hali shiyalar shunda u kishi aytganlar sababi abu bakr umar usmonni atrofida menga o'xshagan odamlar bo'ladi deganlar hammasi menga o'xshagan odamlar ammo meni atrofimda bo'lsa senga o'xshaganlar bor deganlar ana shuncha uchun tugamayapti tugamayapi mqi deganlar ya'ni odam shu zamondagi odamlarga o'xshagan bo'ladi hamman o'ziga o'xshagan odami bo'ladi zamonda yani alib abu tolib roziyallohu anhu aytadilar mo'minga qalbing bilan aralash fojirga xulqing bilan aralash ya'ni mo'minlarga qalbingiz bilan muomala qilasiz isiqidildan degani ammo fojirga xulqingiz bilan muomala qilasiz isiqidildan qilolmaysiz albattani ha endi xulq mayli endi bunga ham chidash kerak deb muomala qilasiz yana aytiladi kishini uch o'rinda sinab ko'riladi yoki sinaladi kishi uch o'rinda bu odam odamni shunday sinlashi kerak degani emas olloh sinaydi uch o'rinda insonni birinchisi havosida ya'ni bir narsani havo xohish istab qoladida keyin o'shanga olloh o'sha joyidan sinov jo'natadi istagan narsasi bilan uni sinaydi yani masalan ayol o'zi ko'ngli istagan ayol bilan uni sinaydi qani shunga fahshga ketib qoladimi yo'qmi deb mol bilan kimdir sinaladi hammani havosi o'ziga yarasha ikkinchisi g'azab qilgan paytda inson sinaladi g'azabida halimliligi bosadimi yo'qmi uni uchinchisi tama paytida inson sinaladi tamakirlik qiladimi yo'qmi yani. abu amr ibn ala aytadilar agar sen do'stingda qanday darajadaligingni bilmoqchi bo'lsang sendan avval uni do'sti unda qanday darajada bo'lganligiga qara ya'ndi bir odamni do'st tutdiiz endi yani o'ylayapsiz qay darajada meni hurmat qilar ekan shu do'sti yaxshi ko'rar ekan bilmoqchimisan sendan avvalam uni do'sti bo'lgan kimdir to'g'rimi u o'sha do'stiga qanaqa bo'lgan sendan avvalgi do'stiga shunga qarab shunga qarab senga qanaqa bo'lishini bilab olasan pol billik emas suanlar deyiladi de ya'ni shu taqdir yo'nalishlarini ko'rib ibrat evet, tasavvur qiling bir odamni do'st tutdiz sizga vollohi billahi sizni yaxshi ko'raman ahiy deb yuribdi ha yaxshi deng lekin shunday qarasangiz sizdan avval bitta odamga ham shunday deb yurgan ekanda u keyin bir narsa chiqib qolgan o'rtada qarg'ashib ketgan ekan la'natlashib bir ixtilof chiqqanda ya'ni endi hammaga yomonlab yuribdi o'shani odamemas ekan u men do'stman deb bilingki bu odam ertaga sizni ham shunday qiladi chunki hozir ehtimol sizdan manfaat bor unga shuning uchun sizga lagan badorlik qilib yuribdi ertaga sizdan ham manfaat tugasin sizni ham mana shunaqa qilib orqangizdan yomonlab qarg'ab lanatlab yuradi hatto shu narsani bugun ahli ilmlar shu ikkita ko'zini oldida doim yodida tutish kerak masalan bitta odam bor avval palonchaga murtlik qilib yuruvdi keyin undan bitta o'zini nafsiga yoqmaydigan gapni eshitib qoldida qo'l silkab e, yuordi odam emas ekan bu deb shunaqa qo'lib qolgan odamlar shayxlardan ahli ilmlardan da'vatchilardan bitta o'zini nafsiga yoqmaydigan gapni eshitib olsa odam emas ekan bu endi keyin kimdir topadi u yana o'zini shu havosiga yoqaydigan bir gapni gapirgan bitta ahlini topadi keyin uni ham ko'tar ko'tar qilib yuradi ana u anau ham ko'pincha shunga aldanadi bu deydi bizni murid xolis odam bu kishi deydi ha xolis ertaga unga ham shu bitta narsani gapirib qo'ying nafsiga yoqmaydigan hozir birinchi mani qarg'ab yurgan bo'lsa qanday ertaga sizni ham shunday qarg'ab yuradi hech qachon shuning uchun ham mana shunaqa odamlarni ko'tar ko'tariga aldanmaslik kerak aksincha o'sha odamlarni tarbiyalash kerak sen palonchani shuncha payt ilmidan foydalanib yurib yurib keyin qarg'ading oxiri endi turyqol meni oldimdan deyish kerak men ham ertaga shunday qilib hamma narsamdan foydalanib qarg'ab ketasan orqamdan uni ko'tar ko'tar qilib yoniga olib birodar qilmaslik kerak unaqaana shu bitta qoida yuqorida sharladik sufya rhaullo aytadilar <Rawtober> bu ham shunga o'xshagan ma'noki agar do'stingda seni darajang qandayligini bilmoqchi bo'lsang uni jahlini chiqarib ko'r agar jahli g'azabida ham senga insof qilsa do'st tutuni aks holda unaqa odamdan chetlan chunki inson jahli chiqqanda bilinadi g'azabida ham insof qilsa bu do'st haqiqiy agar g'azabida insof qilmasa chegaradan chiqib ketib birdan yaxshiliklarni minnat qilib qarg'ib so'kinib bu odamni yaxshiligi yo'q chetlanishi kerak fazl abbos ibabulahab abu lahabni navarasi aytadilar qarang ajib islomni bir xislati abu lahabni navaralaridan hikmat chiqyapti agar bir odamni muhabbatini darajasini bilmoqchi bo'lsang birodarlariga qandayligi haqida so'raun o'zingga qandayligini emas sendan boshqalarga qanaqa muomala qiladi ana shunga qarab bilasan endi yuqoridagi gapdan turmush masalasida bitta hikmat chiqadi bir odam do'st tutganingda sendan avvalgi do'stlari qanaqa bo'lganiga qara deyildiku ana shunga o'xshab bir odamga masalan qiz bermoqchisiz avval bitta xotin taloq qilgan ekan u ana shunga qarashingiz kerak nimaga xotin taloq qilgan u bo'ladiki <muchas> taloq qilgan ayb kimda bo'lgan xotinda bo'lganmi yo o'zida bo'lganmi avvalgi xotiniga qanaqa muomala qilgan u shunga qarab keyin buni bu yangi xotiniga ham qanaqa muomala qilishini biladi odam ayolni o'zi ham valiylari ham agar aytyaptiki ana shu do'stni avvalgi birodarlari haqida so'rasang agar rozi bo'lsang unga yaxshi ko'rasan ya'ni avvalgilarga yaxshi muomila qilgan bo'lsa senga ham yaxshi mumila qiladi va i yoki undan keyin uzo'girasan avvalgilarga yomon muomala qilgani uchun senga ham yomon muomala qiladi deb ibn aytadilar ma kashaftu ahadan illa duna ahnai no aytadilarana bu ham hmattta men kimni sirini ochsam men o'ylagandan pastroq odam ekanligini topganman deapti shuinuchun ochmaslik kerak ya'ni birodar masalan avliyo deb yurasiz lekin shunday bir sirni bilib qolamanda deyapti o'ylaganimdan past odam ekanligini bilaman keyin nima qilish kerak ochmang ochsangiz bir narsalarni ko'rib qolasizda hafsilangiz bir bo'ladi bizda odamlar lekin qiziquvchan hamma narsani ko'lib ko'rib tubiga yetib qiziqaveradi endi bu narsani oddiy hayotiy tajribalarda ham ko'rasizku ba'zan bitta sovg'a olib keladi masalan ustida bezaklarini ko'rib kim nima bo'lsa kerak deb o'ylaysiz ichini olsa hech voqa yo'q o'zi yani, hafsalasi fir bo'ladi odamni ibn muhammad al muhallabiy aytadi kim bor ekan hamma hislatiga rozi bo'linadigan kishining buyukligiga ayblari sanoqliligi kifoya doim aytamiz bir odam hech qachon hamma fazilatni olmaydi ha bu odam palon aybi bor deydi nechta ayt aybini ha palondey palondey paondey sanasang o'nta ayb sanarsan ho'p endi fazilatlarini san yuzlab balki minglab fazilatini sanashing şey mumkin kishini aybi sanoqliligi deyapti i̇şte beshta o'nta ana shuni buyukliligi kifoya rozi bo'laver qachon odam yomon odam deyiladi agar aybini sanab tugatib bo'lmay qolsa endi bu bo'ldi bu yaxshi odam emas ekan rostdan deyiladi aybni sanab tugatib bo'lmayapti ana shu hikmatlarni tushunsa odamlar qanday baxtli yashaydi qancha narsalarga erishadi qancha narsadan aks holda mahrum bo'ladi hatto ilmda ham deyapmiz falon e, shayxni uni xatosi bor bu shayxni falon xatosi bor o'sha e, falon xatosi sanoqliligi kifoya uni sen undan foydalanishingga yo'q bo'lishi kerak xatosi u bunday desa bunsa bunday desak kimdan foydalanadi u ana shunin uchun qaraysiz shunaqa johillar i unday bunday deb mahrum bo'lib yuraveradiki hech kimga bu narsani aytishdan maqsad o'ziga odamlar to'dalash emas maqsad odam lekin o'sha johillar bechoralarga ba'zan rahmisi keladi nimadan ko'rasiz shunaqa odamlarni bir gapni katta bir hikmatni topdim deb ko'tarib chiqadi endi topgan bo'ladi u bechora qarasangiz aslida masalan u hikmatni siz bir o'n yil avval aytgan bo'lasiz lekin anavi uni -um bunday buni bunday deb eshitmay o'shandan g'ofil bo'lib bu yurgan bo'ladi o'shanda achinasizda shu bechora agar shu hikmatni tushunganda bir odamni aybi sanoliligi unga kifoya fazliga shundan keyin undan foydalanganda shu hikmatdan ertaroq bahramand bo'lgan bo'lardi agar hozir o'lib ketsang nima bo'lardi shu narsani bilmay qancha ilmlardan ana shunaqa odamlar mahrum ol. aytadi la tahmadanna imroan hatta tujarriba va yana tajribi biror kishini tajriba qilmay maqtama va tajriba qilmay birovni yomonlama bunday bir ikki marta yaxshilik qilsa zo'r odam bu deb bir ikki marta yomonlik qilsa odam emas bu deb hammada bir ikki marta yaxshilik bir ikki marta yomonlik topiladi hech qachon bitta yaxshiligiga qarab maqtamang bitta yomonligiga qarab yomonlamang أمة سيرات أنشنك ربها برلان. موز بن رضي الله عنه تدل إذا أحببت أخا في الله فلا تماره ولا تشره ولا تسأل عنه أحدا فلربما أخبرك بما ليس فيه فحال بينك وبينه. إذا أخبر الله برؤاة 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 وبلن يوم senga ehtimol unda yo'q bir narsani aytib qo'yadida keyin sen bilan uni o'rtasiga fitna soladi to'sqinlik soladi ya'ni bu ham o'sha aytyapmiz birodar deb ishongan odam haqida aytilyapti o'zi kimligi noma'lum shubhalik odam haqida emas ya'ni agar shubhalik odam bo'lsa sinash kerak uni ammo birodar deb bilasizmi aniq endi bo'ldi shunga kifoyalaning u bilan tortishmang talashmang dunyoviy haqdami diniy haq narsalardami talashmang va u bilan yomonlikka bormang u haqida birovdan so'ramang chunki ehtimol unda yo'q bir narsani gapirib qo'yadi o'rtangizga fitna soladi ulamolar m qilgan kamolot ollohga xos biror maxluq nuqsondan xol emas vaki ibn vaki aytadikim faqat aybi yo'q odamni birodar qilaman desa u odamlar ichida doimo yolg'iz yashaydi ana shunaqa odamlarnik ahvohini ko'rasiz ko'pincha ollohim menga o'zing bo'lsang bas unday bunday sen doim aytamiz biz samatmassan ya'ni yakka o'zing yashaydigan şey, bu seni xulqing yomonligidan odamlarni yomonligidan emas sen hech kimga yaramayapsan degani odamlar senga emas bunaqa odam hech qachon birodar topilmay yolg'iz o'tadi dunyoda shaymati va ilahini har qanday kishi bir kun o'zining hislatiga boradi agarchi bir muddat bir xulq bilan xulqlanib yursa ham ya'ni odam riyokorlik qilib ba'zan o'zini avliyo ko'rsatib yuradi deyapti lekin bir kun borbir oxiri borib basharasini ochadi haqiqatni yashirib bo'lmaydi mahmud mahmudularo ayt men avval seni yomonlagandim keyin boshqalarni sinab ko'rib keyin malomatim maqtovga aylandi senga nisbatan men seni endi yaxshiligidan maqtamayapman lekin sendan boshqani sendan battar yomonligidan maqtayapman aytmoqchiki bitta odamni yomon odam deb yuz yurrib ketavdim keyin boshqalarni tajriba qilib ko'rsam undan battar ekan deyapti keyin qaytib yana o'sha birinchini maqtadim deyapti nimaga u maqtovlik odamligidan emas undan boshqa undan battar ekan bu ham o'sha odamlarga bunday o'ylab muomala qilish kerakligiga dalil ehtimol aylanib aylanib undan yaxshisini topolmasligingiz ham mumkin keyin odam uyalib qoladi qilgan keyin yana chidab senga do'stlikka qaytdim chunki sendan boshqasini sendan avlod topmadim shunga o'xshadimki men xuddiki bir qiynalgan odam o'laksani oldidan o'tib ketadida shuni yeymanmi deb keyin sal nariga borib och qolgandan keyin qaytib kelib yeydi o'shani o'shanga o'xshadim deyapti birinchi or qiladi senga ham yeymanmi seni deb keyin narroqqa borgandan keyin jondan o'tadi ochlik iloji yo'q qaytib kelib yeydi yeydi'b aytadi amorati hamza bilan ismoil narii o'rtasida do'stlik bo'lgan ekan keyin kelishmay qolibdi ikkalasi amora unga maktub yozib aytibdiki men sen bilan o'rtamdagi narsani shundayigicha qoldiraman agar qaytsang men ham senga qaytib aloqani bog'layman bog'lash yaxshi debdi agar sen odamlarni haqiqiy sinab ko'rganing deydi men bilan aloqani o'zing yomonlab bo'lsa ham qaytarding o'sha ma'noda ya'ni sen odamlarni bilmaysanda meni yomon odam deb aloqani uzyapsan demoqchi odamlarni bilib sinab ko'r yana yomonlagan meningga menga shu qaytib kelasan deyapti bunaqa odamlar o'zini shu maznun sanab yuradida shunaqa yoki boshqa hamma yaxshi yashayapti bu bechoragana mazlum aslida odamzod odamlarni sinab ko'rsa biladiki hamma shunaqa kimdandir jabr ko'rib yashayotgan bo'ladi shhiat men qachon bir zamonga rozi bo'lmay yig'lagan bo'lsam keyin kelgan zamonni ko'rib o'tgan zamonga yig'laganman deyapti qancha odamlar borku bugun e qanday zamon bo'ldi bu deb yig'lab yotadi to'g'rimi ertaga hali shunday kun keladi ko'rasan o'sha kunda keyin mana shu bugun norozi bo'layotgan zamoningni orzu qilib qolasan chunki hech qachon qiyomatgacha endi tosh iso alayhissalom tushguncha yaxshi zamon kelmaydi rasululloh hadisda aytganlar har qanday zamon kelsa undan keyingi shunday yomon bo'ladi deganlar sen qachon do'stingni sanasang ular kam emas lekin ularni sinasang hisobda kam chiqaveradi deyapti ya'ni bunday de boshingizda muammo yo'q paytda do'stlarni sanasangiz mingta ikki mingta lekin keyin sinov kelsin sinov paytda sanasang kam chiqadi ba'zi odamlarni ba'zan yomonlaymiz deyapti lekin vaqtlar o'tishi bilan bilamizki qolganlarini undan battar yomonligini o'sha qani qaniydi endidekeyin yomonlab yurganimizni hatto hukumatlarda ham hozir shu narsani ko'ryapsiz mana odamlar norozi bo'lib bir nimalardan nondan tuzdan namoyishlar qilib chiqadi unda unday keyin ko'radi undan endi bu zolimlarga endi qilaversin degani emas hech bir odamda o'zicha oddiy bir narsalar bilan o'zgarishlar bo'lib ketadi deb osongina umid qilmasin u narsalarni qiyin kishini muhabbati ko'p hodisalar o'tishiga qaramay boqiy bo'lmasa unaqa muhabbatda yaxshilik yo'q bu ham ikkita hikmat hiqy bitta masalan do'stlikdami er xotin hayotidami qancha voqealar bo'ladi to'g'rimi urush janjallar aytishuvlar haq huquqlarni yeyish ana shunga qaramay agar muhabbat davom etaversa yaxshilik bor muhabbatda degani agar o'sha narsalarda deb de, muhabbat yo'qolib ketsa unaqa muhabbatda yaxshilik yo'q chunki muhabbat degani shuo'i qancha janjal to'polon urush janjalga qaramay odam baribir yashab yaxshi kelishib ketadi degani kelishmasa yaxshilik yo'q shu yerda to'xtaymiz keyingi bob odamlarga yaxshi ko'rinish va ulardan muhabbat hosil qilish haqida ekan inshaalloh keyingi darsda shundan davom ettiramiz allohu alam